Tayyor musunuz, domlajon? Tayyor musunuz? Yok, tayyorman, demoqchiydim. Raqamingizni bilmoqchiydim. Bilet nomeri 3. 3? Yaxshilab qarang, balki 13dir. Kechirasiz. Zreniyam slabiroq. Ko'rish qobiliyatingiz kuchsizroqmi? Mulla Husnullo? Sunnatullo. Kechiradilar. Otingizni bilmabman. Mulla Sunnatullo. Qaysi fandan imtihon topshirayotganingizni bilasizmi o'zi? Bilaman. Kimyodan. Kimyodan o'qimagan? Savolingiz bormi o'zi? O'zbekcha so'zlar bilaman. Nu, mazgida qolmagan. Mazgi? Miya bo'ladi. Lekin pashti bilaman. Deyarli bilasiz-a? Naskiz, vabshi zo'r ekan. Paypog'im umuman zo'r. Birinchi savol nima ekan? H2O'ning kimyoviy xossasi. Xo'sh, H2O'ni o'zi nima? Okasi? H2O'ni o'zi H2O'ni o'zi o'zlari. Shu H2O. Shu H2O'ni o'zi nima? Suvmi? Atyommi? Sho'rvami? Suv. Suv. Ayting-chi, suvda atom bormi? Iya. Donajon, izlayotgan saqlayapsizmi? Ustingizdan kulganim yo'q. Aytasizmi? O'zi bilasizmi? Donajon, suvda atom nima qiladi? Atom bomba-ku? Bomba? Bu bosh emas, to'nka-ku? Narvaning savol bering. Durust savol, eshiting. Suv necha darajada parchalanadi? Domlajon, suv любой gradusda parchalanadi. Masalan, mana grafin. Kechirasiz. Grafindagi suvni olamiz. Stakanga quyamiz. Sefor kechirasiz. Seforamiz parcha-parcha bo'lib ketadi. Biz ham bitta besh olib, mana shuni otaveramiz. Parcha-parcha bo'lib ketadi. Ana o'sha parchadan bittasini imtihon varaqangizga qo'yamiz. Domlajon, yaxlatgidan 5 ta parchalab nima qilasiz? Kattagina qilib o'zini qo'ya qolsangiz bo'lmaydi. Raqamingiz nechchi edi? 3. Sizning bahoingiz neki? Yaxshi yigit. Chiqing. Domlajon, axir sizga salom aytib yuborishgan. Siz ham mendan salom deb qo'ying. Keling, podershka qiling. Iltimos, yordam qiling. Xizmat bo'lsa qilamiz. Ibrat farzandlaridan savodxonlik darslarini o'qib kelasiz. Silkasini tashab bering. Havola qo'yib qo'yamiz. O'zingiz yuklab olasiz. Domlajon, bizga ruxsat. Keyingisi, marhamat. Mumkin ekanmi, brat? O'zbekcha gapir, nomard. Переживать qilmang, oy. Переживать dedi ya? Asabimi yedi ya? Kim bo'lasiz o'z akasi? Sunnatullohni tankasi. Bunday o'yin ketmaydi. Bizga tanka o'tmaydi. Brat, sal shoshmay turing. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Brat emas. Oldiyev. Professor Oldiyev. Bo'ldi, vaqtimni olmang. Boring, yo'lingizdan qolmang. Oho, jabalansiz-u. Bizda ko'p tanish bilish. Ketmasang yeysan kalish. Basan uchkayu, domla. Oy. Hazirlashdim. Valid o'lim qani? Bo'shim, oy.